Amerika maktabimdagi bir kunlik vlog. Bugungi vlogimda sizlarga manda nima darslar bo'lishini gapirib beraman. Ertalabdan avtobusga o'tirib maktabga bordim. Birinchi soat manda Access. Access degani umuman dars yo'q degani. Birinchi soat manda bo'm-bo'sh. Shu sababdan bibliotekada ikkinchi soatimni kutib o'tiraman. Birinchi soatdan chiqib ikkinchi soatga boraman. Ikkinchi soat manda PE, ya'ni fizkultura. Bu darsda biz har xil narsalar bilan shug'ullanamiz. Uchinchi darsim esa manda ekonomika darsi. Ekonomika darsidan keyin manda 45 minutlik обед va undan keyin 5 soatim manda ingliz tili. 6 soat manda resurs. Bu darsda man boshqa fanlardan berilgan uyga vazifalarni qilaman. Bu darsdan chiqib man health faniga boraman. Health bu sog'liq bo'yicha dars, anatomiya desak ham bo'ladi. Bu darsim onlayn formatda o'tiladi, o'qituvchisiz. Oxirgi soat, ya'ni 8 soat manda yana Access. Yana man birinchi soatga o'xshab bibliotekada o'tiraman. Darslarim tugab bo'lgandan keyin esa kiyimimni olishga boraman шкафчик dan. Aprel bo'lishiga qaramasdan bizada hali ham sovuq Chikagoda. Shu bilan avtobusga chiqib uyga ketaman.